112 qism. Amali kasr nima? Savol. Amali kasr namozni buzadi deyiladi. Shu haqida ma'lumot bersangiz. Javob. Quyidagilar amali kasr hisoblanadi. Salla o'rash kabi ikki qo'lda bajariladigan ishlar. Bunday ishlarni bir qo'l bilan qilsa ham namoz buziladi. Namozxon o'zi ko'p ish deb hisoblagan amallar. Namozxon harakatlarini tashqaridan ko'rgan kishi u namozda emas deb biladigan holatlar. Namozning bir ruknida 3 marta qo'lini ko'tarib yuzini, bo'ynini qashish va hokazo. Ziyoviddin Rahimning Namozda xushu kitobidan.